elektrolitik dissotsialanish 54 elek to'rtinchi test kaliy sulfatning dissotsiallanmagan molekulalari tarkibidagi atomlar soni dissotsiallangan molekulalardan hosil bo'lgan kationlar sonidan ikki butun to'rt ikki butun to'rt yuz sakkiz o'n usti yigirma uchtaga kam anionlar sonidan ikki butun to'rt ko'p bo'lsa dissotsialanish darajasini hisoblang demak kaliy fosfat kaliy uch p o to'rt dissotsiyalaymiz demak kaliy plyusdan uchta hoso bo'ladi p o to'rt minusdan po 4 to'rt uch minusdan bitta hoso bo'ladi demak bir molidan uch moil kaliy kasioni bir moil fosfat anyioni chiqyapti bizga aytyaptiki dissotsiallanmagan molekulalari tarkibidagi atomlar soni dissotsialangan molekulalardan hosil bo'lgan kationlar sonidan ikkiyu two to'rt yuz ikki butun to'rt yuz sakkiz o'n darajasi yigirma uch buni molga o'tib olsak osonroq bo'ladi ishlashimiz oltiyu nol ikki o'n darajasi yigirma uch bu bir mol bir mol moddadagi zarrachalar soni demak bu yerdan chiqadi nol butun to'rt nol butun to'rtta atomga nol butun to'rtta atomga kam ekan dissotsialanmagan molekulalar tarkibidagi atomlar soni xo'p dissotsiyalanmagan molekulani aytaylik x mol deb olamiz dissotsialanmagan molekulani dissotsiyalanganini esa y mol deb olamiz undan chiqadi uch y atom kaliy demak va y mol b to'rt chiqadi ho'p endi bizga aytibdi aytyaptiku ditsilangan molekula tarkibidagi atomlar soni atomlar soni 3 ta kali, demak bitta fosfor 4 ta bo'ldi va 4 ta kislorod demak hammasi bo'lib 8 ta bo'ldi 8 x bo'ldi atomlar soni 8 x demak bu atomlar soni dissotsiallangan molekulalardan hosil bo'lgan kation kation bu 3x 3y bo'ladi 3 y 8 x 0.4. ya'ni bu ko'p ekan kation ko'p ekan bizga aytyapti dissotsiallanmagan molekula tarkibidagi atomlar soni kam nimadan kam dissotsialangan molekulalardan hosil bo'lgan kationlar sonidan kam ya'ni mana bu 3y dan 8x 0,4 ga kam va ko'p nimadan ko'p demak anionlar sonidan ko'p anionlar soni bu y. 8x minus yk barobar nol mana shu tenglamani ishlashimiz kerak Xo'p, buni ishlash uchun mana bu ikkalasini qo'shib yuborsak qisqarib ketadi 8 plus sakkiz ik minus sakkiz ik demak qo'shganimizda 2 y barobar nol qoladi 0.8 qoladi y barobar nol qoladi 0.4. to'rt demak nol to'rt moangan iiki joyiga endi qo'yaman bu 3 3 ga ko'paytirsam biru ikki bo'ladi biru dan nechini ayirsam 0.4. 0.8 nol ayirsam to'g'rimi 0.8 8x x 0.1 x nol bir bo'lsa bu 0,8 bo'ladi biru ikkida nol sakkizni yayrsam nol to'rt qoladi demak 0,1 degani bu dissotsialanmasdan qolgani 0,1. bir hammasi 0,5 bo'lgan x y nol bo'lgan ya'ni 0,5 hammasi 100% bizga so'rayapti foiz darajasini. nol 0,4. demak bu 80% bo'ladi 80% C s varianti